Salom. Men shaytonman. Tan olsangiz ham, olmasangiz ham hayotingizni va farzandlaringizni men idora eturman. O'g'illaringizni o'yinchoq sotkalar, o'yinchoq jip mashinalar, qizlaringizni o'nlab ko'ylakchalari bor. Barbie qo'g'irchoqlari bilan ulg'aytirdim. Ularda jonsiz narsalarga muhabbat paydo qildim. Siz madaniyatli va boy ko'rinish ilinjida menga bajonidil yordam berdingiz. Farzandlaringizni har qanday bema'ni istagini qondirdingiz. Bugun o'g'illaringizni hayotda bor yo'q istagi oxirgi rusumdagi mashinalarga va telefonlarga ega chiqish va bu istak yo'lida gunoh ishlar qilish, harom yo'llarga yurishdan, o'zlariga zarar berishdan ham hayiqmaydilar. Yaqinda 15 yoshli bir yigitchaning iPad olishi uchun buyragini sotishga rozi bo'lganini eshitib, sevinchdan boshim osmonga yetdi. Bugun yosh qizlaringiz o'zlarining tashqi ko'rinishlari, qaddi-qomatlaridan qoniqmaydilar. Plastik jarroh amaliyotlari qo'llab bo'lsa ham, o'zlari bolalikda mehr qo'ygan Barbielarga o'xshashni istashadi. Ularning ongiga singdirilgan tushunchalarim tufayli bugun 17-18 yoshli navnihol qizlar ham har oynaga qaraganida husnlarida kamchilik ko'radilar. Bu kamchiliklarni to'g'rilamoq uchun qalin qoshlardan, uzun sochlardan, ko'ylaklarining yengi va etaklaridan voz kechadilar. Men shaytonman. Bor imkoniyatlarimni ishga solib, dunyoda ulkan moda industriyasini yaratdim. Deyarli har kuni o'zgaruvchan urflar joriy etdim. Bu ishim shu qadar muvaffaqiyat qozondiki, bugun kiyim shkafi liboslarga to'la xotin-qizlar ham kiyganni tuzukroq ko'ylagim yo'q deya o'ksiydigan, erlarini qurumsoqlikda ayblaydigan bo'ldilar. Bugun urfdagi liboslarning birgina rangini o'zgartirishim bilanoq millionlab ayollarning o'zlarini qo'li kalta va baxtsiz his qilishlariga erisha olaman. Men shaytonman. Sarg'ish sochli, oppoq yuzli ayollar go'zallik ramzi ekaniga dunyoni ishontirdim. Butun harakatlarim mahsuli o'laroq bugun 300 milliondan ortiqroq osiyolik ayollar o'zlarining tabiiy ranglaridan uyalib, yuzini oqartiruvchi sovun va kremlardan tanlab foydalanmoqdalar. Qora sochlarini sarg'aytirmoqdalar. Butun bu harakatlarim samarasi o'laroq bugun 50-60 yoshlik ayollar ham o'zlarini yosh juvonlardek his qilishni, yosh ayollardek ko'rinishni, yosh xotinlardek kiyinishni istashadi. Men shaytonman. Bor mahoratlarimni ishga solib, ayollar ko'ngliga erkinlik vasvasasini soldim. Natijasi o'laroq bugun ayollar har taraflama erkin bo'lishni istashmoqda. Har sohada erkaklar bilan bahslashishmoqda. Har ishda, jumladan oila ishlarida faqat o'zlari hukm yurg'izishga urinishmoqda. Ularning yanada erkinroq harakatlanishiga zamin yaratish maqsadida erkaklardagi hamiyat, or-nomus, g'urur kabi fazilatlarni yo'qotish harakatiga tushdim va anchagina muvaffaqiyatlarga erishdim. Bugun xotinining topgan puliga kun ko'radigan, xotinining chizgan chizig'idan chiqmaydigan, ahli ayolini qizg'onmaydigan erkaklar latta chaynar ona o'g'illar safi kengaymoqda. Men shaytonman. Odamlar orasida o'zingni bil, o'zgani qo'y shiorini joriy etdim. Xudbinlikni, o'zimbo'lachilikni urfga kiritdim. Buning natijasida bugun dunyoda 600 million odam haddan tashqari ko'p va lazzatli taomlarni yeb semirish kasaliga mubtalo bo'ldi. Salkam 1,5 milliard odam esa ochlikdan azob chekmoqda. Men shaytonman. Odamlar orasida adolatni yo'qotishga bel bog'lagan kuchman. Shu qadar qudratli kuchmanki, bugun dunyoda eng sifatli qahva ishlab chiqaruvchilar uchun qahva donlari yetishtirib beradigan bir dehqon o'sha qahvadan bir finjon sotib olishi uchun naqd 3 kun tinmay mehnat qilishi kerak. Yevropa va Amerikadagi Disneyland parklariga kirish chiptasini sotib olishi uchun Disney fabrikalarida ishlovchi muhojir naqd 55 kun ishlashi kerak. Dunyo oltin zaxiralarining 90% Afrika qit'asiga to'g'ri keladi. Har yili bu qit'adan 8,5 milliard dollarlik sof olmos qazib olinadi. Dunyoda ochdan o'layotgan odamlarning asosiy qismi ham shu qit'aga to'g'ri kelishi inobatga olinsa, mening adolatsizlik tamoyilim naqadar katta naf berayotganini anglashingiz qiyin bo'lmaydi. Men shaytonman. Sizlar mening qulimsizlar.
Agar Allohning quli bo'lganingizda edi, bir yilda 20 million go'dak ochlikdan o'layotgan davrda bitta ko'ylakni bir haftada 2 marta kiyayotganingiz uchun o'ksimagan bo'lardingiz. Mening asirim bo'lmaganingizda edi, ortgan ovqatni itingiz ityalog'idan oldin muhtoj qo'shningizni kasasiga solgan bo'lardingiz. Men shaytonman, sizning tangringizman. E'tiroz qilishga shoshmang. Meni eshiting. Kuchsizlarning haqqini kuchlilardan olib bermaydigan, haqiqatni aytishga qo'rqadigan, o'zaro adolat qilmaydigan, bir-biriga yordam bermaydigan, hasaddan, aldovdan, g'iybatdan hazar qilmaydigan, yalang'ochlikdan va hayosizlikdan zavq oladigan, o'z qardoshlari bilan yovlashadigan, o'zini boqayotgan zaminni zaharlaydigan, farzandlariga harom luqma yediradigan, yiqilganni tepib o'tadigan, o'z nafsiga kuchi yetmaydigan, muqarrar o'limini va ojiz bir banda ekanini unutgan odamlarning tangrisi men bo'laman. Xo'sh, muhtaram tomoshabin, shaytonning bu dalillarini rad eta olamizmi? Hurmatli kuzatuvchi, keling hech bo'lmasa shu ondan boshlab siz ham, men ham o'zimizni fe'l-atvorlarimizni, odatlarimizni, hayot tarzimizni taftish qilib ko'raylik. Kimning va nimalarning quli bo'lib qolganimizni aniqlaylik. O'zimizni isloh qilaylik. Barchamiz o'zimizni isloh qilsak, adolat g'olib, dunyo tinch, olam guliston bo'ladi. Shaytonning ham boshi uziladi. Shuning bilan ushbu mavzuyimiz o'z nihoyasiga yetdi. Siz YouTube'dagi To'puz TV kanalini tomosha qildingiz. Video yoqqan bo'lsa, albatta like bosing va shu kabi ma'lumotlarni chiqarishimizni xohlasangiz, bu videoni kamida 10 nafar yaqiningizga yuboring. E'tiboringiz uchun rahmat.